Assalomu alaykum qizlar. Hammalar yaxshimisizlar, sog'misizlar? Ishlar bilan charchamayapsizlarmi? Qizlar, sizlarga kuch-quvvat, sabr-toqat tilagan holda marafonimizni 3-kuniga yetib keldik. Mana bugun sizlar bilan 3-darsimizda didorlashib turibmiz. Inshaalloh sizlar bilan marafon oldi darslarimiz, marafonda 1-2 darslarimiz sizlar bilan qanaqadir tayyorlab, ruhiy tayyorlandik. Endi qizlar bemalol tikuvchilik bo'yicha darslarimizni boshlasak bo'ladi. Chunki boshqa tayyorlovlarni tayyorladik. Unga tayyor bo'lganimizdan keyin albatta endi o'zimiz professional tarzda klientni kutib olganimizdan keyin, chiroyli kiyinganimizdan keyin, vaqtlarimizni chiroyli qilib tejab, rejalashtirib olganimizdan keyin endi o'zimizni ishimizni rivojlantirishni etaplarini boshlaymiz qizlar. Oldin aytib o'tganimdek, o'zimizga stil qilamiz, hech kimda yo'q noyob fasonlardan tikamiz. Buni jonli darsda aytdim, jonli darsga kirgan qizlar biladi. Qimmat bo'lishi shart emas, lekin tikilishi, konstruksiyasi boshqalarga bilan bir xil bo'lmasligi kerak tikuvchilarimizni. Undan keyin klientni kutib olish uchun alohida joyimiz bo'lsin. Agar ateliye bo'lsa, sizni ish jarayoningizdan sal chetroqda, chiroyli joyda bo'lishi kerak. Ozgina servis deyiladi, xizmat ko'rsatish servisi. Hech bo'lmasa ikkita stol qo'yib, kichkinagina stol qo'yib, stolcha qo'yib, bir piyola choy bera olishingiz kerak. Uyingizda bo'lsa, 2 xona bo'lsa, bitta xonasini klientlarni kutib oladigan, o'lchaydigan, primerka qilib oladigan va klientingizga topshiradigan joyingiz bo'lsa, bu juda ham yaxshi professional tikuvchilarga xos bo'ladi qizlar. Tikuvchilarning xonasi tartibli bo'lishi juda ham qiyin. Chiroyli tartibli turadigan tikuvchi demak, u tikuvchi ish qilmaydi yoki juda ham zakazlar oz, buyurtmalar oz bo'ladi. Shuning uchun buyurtmasi ko'p, ishi ko'p tikuvchini har doim xonasida material, qanaqadir qirqimlar, albatta qaychi ozgina tartibsiz bo'ladi. Bu tabiiy narsa, chunki biz ishimiz shunaqa. Demak, klientni kutib oladigan alohida joyimiz bo'lishi kerak. Bu degani chiroyli bitta remont qilingan xona emas, hamma o'zini sharoitidan kelib chiqqan holda, chunki ish qilayotgan jarayoningizni klientingiz ko'rmagani yaxshiroq, professional bo'lasiz shunda. Demak, mana shu holatga kelganimizdan keyin endi klient keldi, chiroyli qilib kutib oldik, chiroyli kiyimlardamiz. Choylar taklif qildik. Undan keyin demak biz birinchi bo'lib klient bilan fason tanlaymiz qizlar. Qanaqa qilib? Avval klientni eshitamiz, chiroq o'tkazamiz. Biz nima bo'ladi? Klientni bizga ish tushib kelyapti. Biz o'zimiz shunaqa holatda turishimiz kerak. Biz unga xizmat ko'rsatamiz, lekin u biz xizmatimizga istab keldi. Bizning xizmatimiz unga kerak. Shu kerakligi uchun biz unga xizmat ko'rsatamiz. Shuni ongingizda ustanovka bo'lib tursin har doim, chiroyli bo'lib. Va ishim yo'q hozir degan gap hech qachon bo'lmasin, har doim ishingiz bo'lsin. Jonli darsda juda ham zo'r informatsiyalar berdim. Kirgan qizlar eshitdi, kirmaganlarga endi mayli, demak nasib bo'lmabdi. Uni qaytarib o'tirmayman, cho'zilib ketadi qizlar. Demak, klient bilan o'zingizni bu yoqdagi zakazlaringiz haqida chiroyli qilib tushuntirdingiz, sharoitingizni tushuntirdingiz. Juda ham zakazingiz ko'p, vaqtingiz kam, juda ham vaqtingiz qimmatliligini klientga ko'rsatib bera oldingiz. Demak, endi keyingi etapimiz klientga model tanlashimiz kerak. Avval klientni eshitamiz. Nima xohlaydi? Avval eshitamiz. Nima kiymoqchi, qayerga kiymoqchi, to'g'rimi? Nima xohlayapsiz?dan boshlashimiz kerak. Qanaqa kiyim tikishdi? Hali tanlamadim, bilmayman ham eshiting. Qayerga kiymoqchisiz o'zi? Sizda qanaqa turishini xohlaysiz? Juda ham ko'p professional bo'lmagan tikuvchilarda shunaqangi xatosi bo'ladi. Bu xato vaqtida menda ham bo'lgan. Hozirgi shogirdlarim ham juda ham ko'p bu xatodan qiynalishdi. Aytdim, bunaqa qilmanglar deb. Nima qiladi? O'zingiz xohlagan fasoningizni tikib qo'yavering, menga bo'laveradi, menga yoqaveradi deb ketadi. Xo'p deydi. Nima deydi? Xohlaganini tiksangiz yoqmaydi. Juda ko'p holatlarda 90% da o'zingiz xohlagandek qilib tikib qo'ysangiz klientingizga, mana shunaqa deganda 90% holatda klientingiz yoqmaydi. Nimaga bunaqa qildingiz? Men bunaqa kiymasdim. Xullas har narsa deydi. Maneri bunaqa bo'lib qopti. Voy, unga bunaqa qilmabsiz-da deganda sizda nima bo'ladi? Stress bo'ladi. asab buzarli bo'ladi. Mana shu narsa bo'lmasligi uchun xohlaganingizni qilavering.
yo'q. Men xohlaganimni qilishim mumkin, lekin sizni xohishingizdan kelib chiqib qilaman. Nima xohlaysiz? Qanaqa tursin sizga? Yopishib tursinmi, keng tursinmi, yelkalarini tushirib kiyasizmi yoki o'zingizga узкий, chiroyli figurangizga mos turishi kerakmi? Ro'moldamisiz? Qomatingiz bilinsinmi, bilinmasinmi, to'yga kiyasizmi, uyga kiyasizmi, ishga kiyasizmi, hammasini klientingizdan eshitib oling. Eshitganingizdan keyin siz taklif bering. Klientni xuddi o'zini aytgandek emas, klientni qizlar har bir insonni figurasini korreksiya qilishda o'rganishingiz kerak. Figurani korreksiya qiladi, oshcha narsalarni bekitadigan uslublari bor. Professionallar shunaqa yondashadi. Buni ham alohida bitta dars qilib keyinroq o'tib beraman, qisqacha qilib. Mana shu figurasini korreksiya qiling. Sizga mana bunaqa qilsak, bunaqa turadi. Primerni misol internetdan yoki oldingi klientlaringizga tikkan rasmlaringizdan, telefondagi rasmlaringizni ko'rsatishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa Pinterest ilovasini ustanovka qilib olinglar. O'zingizga juda ham zo'r programma. Instagram, YouTube, Telegramdan ko'ra nima ko'p. Informatsiya juda ham ko'p. Xohlagan narsangizni juda ko'p topishingiz mumkin. Misol kam emasda, tushuntira oldimmi? Juda hamma narsa bor, juda ham bir ko'p. Xohlaganingizni istab topib olasiz. Pinterest ilovasi qizlar zo'r narsa, albatta hammanglar buni o'zingizga har bir tikuvchida bo'lishi kerak bo'lgan shart bo'lgan programma bu qizlar. Mana shu Pinterestdan ko'rsatasizmi? Xullas kalom qanaqa chiqishini qisman ko'rsatib bering. Sizda manaqa chiqadi, sizda bunaqa turadi, manerini bunaqa qilaman. Bo'ladimi? Klientingizni o'zidan tasdiqlatib oling va tasdiqlatib olganingizdan keyin bu nima bo'ladi? Siz qilganingizda men sizga aytganman, siz rozi bo'lgansiz. Klientingiz rozi bo'lgan fasonga tikkaningizdan keyin unga o'zgartirish kirgizganingizda sizga qo'shimcha haq olasiz o'zingiz uchun. Men siz aytgandek qilib berdim. O'zgartirib berishim uchun menga yana mehnatim ketadi, vaqtim ketadi. Yana buncha qo'shib bersangiz qilib beraman. Bo'lmasam to'g'ri kelmaydi menga. Tushuntiramiz chiroyli qilib. Shuning uchun agar o'zidan tasdiqlatib olsangiz, o'zi bo'ldi, yaxshi, men shunaqa kiyaveraman deb rozi bo'lganda klientimiz bu to'g'ri yo'l bo'ladi. Ya'ni professional yondashgan bo'lasiz. Albatta o'zingiz taklif qiling, klientingiz xuddi aytganiga qandaydir o'zgartirish kirgizishga harakat qiling. Chunki sizni professionalingiz shunda, qanday desa xuddi shundayligini qabul qilmang. Yana bitta xatoni qilmang qizlar. Chiroyli internetdagi rasmlarni olib kelishadi. Bizda почти 80% ayollarda qomati nostandart qomat, juda ham figurasi chiroyli qomatda kelishgan qizlardagi kiyimda olib keladi va menga shunaqa qilib tikib bering deydi. Birinchi o'rinda materiali xuddi ana shu modelda fasonidagi materialligiga e'tibor bering. Boshqacha materialdan u rasmdagidaqa chiqmaydi hech qachon qizlar. Birinchi shunga e'tibor bering. Agar xuddi shu matodan olib kelgan bo'lsa, xuddi shu fasondan qilib bering menga desa, ogohlantirib qo'ying, sizni figurangiz bunaqa emas. Sizga sal boshqacha turadi. Chiroyli qilib tikib beraman, sizga chiroyli yarashadi, lekin xuddi rasmdagidaqa turmasligi mumkin deb o'zingiz oldindan tushuntirib qo'ying qomati unaqa emasligiga. Endi agar qizlar, yoshlar xuddi shunaqa figurasi bo'lsa, u nur ustiga a'lo nur. Agarda juda ko'p holatlarda shunaqa bo'ladi-da, qomati to'lachadan kelgan ayollar shunaqa ozg'ingina chiroyli deydi. Menga ham xuddi shunaqa qilib tikib bering deydi. Siz ham xuddi shunaqa qilib tikib beraman, lekin sizga xuddi shunaqa turmasligi mumkin. Sizga sal boshqacha turishi mumkin. Shuning uchun manerlariga jicha o'zgartirish kirgizsak, sizga yaxshiroq yarashadi deb taklif bersangiz, demak siz o'zingiz dizaynerlik nimangiz bo'ladi, mahoratingiz bo'ladi qizlar. Klientimiz bilan shunaqa qilib ishlaymiz, professional ishlayotganimizda va albatta o'lchov daftarimizga e'tibor beramiz qizlar. O'lchov daftarimiz to'g'ri kelgan daftarni olmang. Alohida, juda ham chiroyli, sifatli, ayollarga xos bo'lgan albatta bitta daftar oling. O'lchov daftar yoki bo'lmasam o'zingiz uchun chiqartiring. Hozir juda ham bu narsa zo'r. Hammaning o'zini metodi bor, tikish metodi bor. Xoh andoza bilan ishlang, xoh andozasiz ishlang. Chiroyli qilib meniki qayerda qoldi ekan hozir. Juda ham chiroyli qilib o'zingizga kerakli bo'lgan o'lchovlarni tablitsa qilib kompyuterda yasatib to'g'rilatib olsangiz bo'ladi. O'zingizni ism familiyalaringizni, logotiplaringizni oddiygina misol uchun Shahnoza Chevar, Shahnoza tikuvchi deb tepasiga yozdirib o'zingiz o'lchovlar qilsangiz, siz professionalligingiz bunda ko'rinadi.
Ya'ni oddiy daftarga shunday emas. Agar oddiy daftarga qilsangiz chiroyli, sifatli, ozgina arzoncha emas, ozgina qimmatroq bo'lgan daftar bo'lsa, ruchkangiz ham chiroyliroq ruchka bo'lsa, metringiz ham eng arzon metr emas, chiroyli metrlar bor, bilasizlar, har xil o'rtacha, arzoni va yaxshiroq. Endi qimmati ham 20 ming, 30 ming atrofida bo'ladi. 100 ming, 200 minglik bo'lmaydi. Santimetr lentani ham shunaqasini ishlating. Bilib oling, xizmat ko'rsatish paytingiz o'zida sizni narxingizni qarab turib belgilab berishadi. Eski farzandlaringizni haligi to'lgan daftarlarni qayerdadir yoki oddiygina daftar bilan buni ancha farqi bor. O'zingiz tasavvur qilib ko'ring, siz qayergadir borsiz, shunaqa sizga xizmat ko'rsatyapti. Agarda siz o'zingiz uchun shunaqa alohida tablitsa chiqartirib olsangiz, bitta kompyuterga borasiz, uyingizda chizib, yozib, nomlarini yozib, chiroyli ruchkada bitta listga chizib, kompyuterga olib borsangiz, xuddi shunaqa chiqarib ber deb sahrant qildirib qo'ysa, arzimagan 200 so'm, 300 so'mdan chiqarib beradi. 100 ming, 50 mingga chiqarib olsangiz 3 oy, 4 oy ishlatishingiz mumkin tablitsani. Har bir klient uchun kliyentning nomi, ism, familiyasi, razmerlari, yoniga modeli, bu ham Pinterestda bor qizlar. Pinterestga kirsanglar, juda ham shabloni ko'p, o'zingizlarga moslashtirib olinglar. Tayyor qomatlar bo'ladi. Agarda siz rassomlik nimangiz bo'lmasa, haligi mahoratingiz bo'lmasa, ustiga chiroyli klientingizni kiyimlarni tikib chizib berishingiz mumkin, ko'rsatib berishingiz mumkin. Pinterestga kiring, juda ham ko'p bu narsa. Demak, qizlar, professionallikda keyingi qadamimiz klientga mijoz bilan model tanlashda qiladigan munosabatimizni tushuntirdim va o'lchov olishdagi bizni kerakli bo'lgan jihozlarimiz, nima deydi, narsalarimiz, metr, ruchka va daftarlarimiz professionallar ga xos bo'lgan narsalar oling. Albatta ertaga ko'chaga chiqib, bozordan, magazindan chiroyligini o'zingiz uchun sotib oling. Bu sizga har bir libosingiz ustiga, misol uchun eng kamida 30 ming, 40 ming so'mlik narx oshirishingizga yordam bo'ladi. Birinchi, misol bitta ko'ylakdan, yarimta ko'ylakdan ham chiqib ketadi bu narsa. Qizlar, ham o'zingizga shunaqadir aniq, tiniq anaqa bo'ladi. Nima deyiladi bu? Yozilgan razmerlar aniq chiqadi. Har bittasini yozib, vaqtingiz ham ketmaydi. Xullas, professionallar qizlar shunaqa ishlaydi. Demak, o'zingiz uchun shaxsiy chiqarganingiz yaxshi. Furnitura magazinlarida bor razmer daftarlar ko'rganman, to'g'risi to'liq razmerini ko'rmadim. Hammasida kam. Shuning uchun men juda ham ko'p razmer olaman. Liboslar uchun, andoza uchun, men o'zimiz uchun 20 dan oshiq alohida yubka uchun, shim uchun chiqartirganman. Bitta list ichida hammasi bor. Yubka tikmoqchi bo'lsam, yubka bo'limida yozaman, shim tikmoqchi bo'lsam, shim bo'limiga razmerini yozaman, ko'ylak tikmoqchi bo'lsam, ko'ylaklarni razmeriga yozib chiqaman. Bu juda ham o'zingiz uchun birinchi o'rinda qulay va kelgan mijozingizni oldida siz zamonaviy va professionalligingizni ko'rsatib beradi. Bugungi darsimiz, bugungi etapimiz shunaqa qizlar. O'zimiz uchun metr, chiroyli daftar, chiroyli ruchkalar va klient uchun qanaqa model tanlashni o'rganamiz, mijoz bilan qanaqa muomala qilishni o'rganamiz va Pinterest ilovasini o'zimizga yo'qlar. Menimcha ko'pchilikda bor, ko'pchilik foydalanadi. Agar yo'q bo'lsa, albatta o'zingizga ustanovka qilib oling. Bugungi darsimiz shundan iborat. Keyingi darsimiz o'lchov olish darsi bo'ladi inshaalloh qizlar. Yanada qimmatli bilimlar beraman sizga. Hammanglarga darslarimiz xayrli bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar.